Hormanglar. To'g'rimi? Keling. Aka, biza yopildi ishlamaymiz. Ha, miyami? Nima qilgan endi? Klient bilan ham shunaqa muomala qiladi. Sizlarga shuni o'rgatganman. O'rgan, qanaqa muomala qilishni. Keling. O'zi do'konlaringizda nima bor? Ukajonim, siz asl parfumdasiz. Ya'ni Qarshidagi eng katta assortimentli parfum magazindasiz. Bu yerda yo'q narsani o'zi yo'q. Nima qiziqtiradi uka? Ko'rsatingchi. Yes da. Mana ukajonim, deyarli hamma mahsulotlarni ko'rsatib bo'ldim. Nima beray ukam? Haqiqatdan ham hammasi zo'r. Faqat pulim yo'q edi-da. Ertaga kela qolaman. Shunaqa? Ha. Mayli. Постой, паровоз. Haqiqatdan ham yopilgan ekanmiz, a?